reytingimiz ham endi ashya chida bo'lmaydigan darajada ko'tarilib ketib qoldi ba'zi bir zamonlar. Rahmat bizni g'iybat qilganlarga, davom etinglar. Moqchiman. Pochcholaringni xafa qilgan bo'lsam uzr. Pochcholaringni yaxshi zashat qillarki. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan Abror va Ramazon oyining oxirgi juma ayyomi bilan sizlarni Sof savdo internet do'koni nomidan tabriklayman va Ramazon oyiga atigi 5 kun qolishi tufayli katta skidkalar qilishda davom etamiz. Va Ramazonda keyin mahsulotlarimiz narxi avvalgi holiga qaytadi va dastavkalar pullik bo'ladi. Hozir esa 5 kun mobaynida bepul dastavka va qolaversa chegirmalardan foydalanib qoling. Mening ismimni aytib o'zingizga kerakli mahsulotlarimizdan xarid qiling. Kuningiz xayrli o'tsin. Ro'zadorlarni tutayotgan ro'zasini Alloh qabul qilsin. Salomat bo'linglar. Avvalambor assalomu alaykum azizlar. Sizlar BKK TV'ni tomosha qilmoqdasiz va albatta Kamina Bek aka bilan birgalikda biz o'z ish faoliyatimizni boshladik. Ayni haftalar davomida va ayni kunlar davomida ijodimiz va jamoamiz bilan birgalikda shu biznesda bo'layotgan voqealarni yoritishga va siz aziz obunachilar uchun eng quvnoq va hozirda shu biznesda avjiga chiqayotgan hozirda nima desa bo'ladi bir trendda bo'lgan mavzularni olib chiqishga harakat qilmoqdamiz va aynan shu mavzularda davom etish harakatidamiz. Bugungi mavzuimiz ham shu biznesga aloqadorligi bilan ajralib turadigan mavzulardan biri hisoblanadi. Chunki Abdulla Qurbonov va Jahongir Otajonov o'rtasida bo'layotgan tanqidiy va muzokarali muammolar barchani chulg'ab olmoqda. Va shunday muammolardan biri bugun Jahongir Otajonovga oxiri yetib bordi. Unga nisbatan aytilgan tanqidiy fikrlar, har xil nima desa bo'ladi, otilgan toshlar. Va kimdir negativ fikrda bildirdi, kimdir pozitiv fikrda bildirdi. Albatta, Jahongir Otajonov bularga chidab tura olmadi, yoki deb bo'lmasam, xalqqa yoki muxlislariga o'zining qanday insonligini, qanday fazilatga ega ekanligini isbotlamoqchi bo'ldi shekilli. Bu bizga qorong'i albatta. Va mavzuga qaytgan holda sizlarga taqdim etadigan videolarimizda Jahongir Otajonovga nisbatan bildirilgan tanqidiy fikrlarni ko'rib chiqamiz va shundan so'nggina esa Jahongir Otajonovning bularga bildirgan fikrlarini birgalikda tomosha qilamiz. Va shu daqiqalarda sizlar bilan xayrlashib qolishni joiz deb topamiz. BKK TV'da qolinglar, BKK bilan birgalikda barchasiga guvoh bo'lamiz. Agarda sizlar kirib kanalimizni birinchi marotaba tomosha qilayotgan bo'lsalaringiz, albatta obuna bo'lishni, like tugmasini bosishni va albatta yoqqan videolarni do'stlarga ulashishni unutmanglar. Bundan keyingi ketadigan videolarimiz albatta ketma-ket tarzda davom etadi. Marhamat, tomosha qilinglar. Assalomu alaykum. Abdulla Qurbonov, Jahongir Otajonov, ikkalanga zo'r maslahat. Ikkalangam erkak bo'lsang, oshxonaga borib, o'tirib guringlash. Ha, erkak qilib internet urush qilmalaring. Tushundilaringmi? Uyal. Jahongir aka, o'zingizni qo'yib yuborsin aka, hamma o'z sohasida kuchli aka. Va siz ham sira zvezda bo'lib tug'ilib qolmagansiz aka. Siz ham nuldan boshlagansiz. Hamma 1 yoshdan boshlab katta bo'ladi. Sira 10 yosh bo'lib tug'ilmaydi aka. San'at sohasi ham sekin nuldan boshlanadi. Hammani hurmat qilib qo'yvering aka. O'zingizni qo'yib yuborgan bo'lsangiz o'zingizga aka, hamma o'z uchun zo'r. Alloh zo'r. Siz zo'r bas aka. Hech qachon zo'r bo'la olmaysiz. Assalomu alaykum. 3-4 kun oldin bir video obrashenie qildim Abdulla bilan Jahongirga. Shuni kommentariyasiga juda negativlar yozibdi. Yaxshi SMS'lar bo'lmoqdi. Ozgina o'sha yozgan odamlarga obrashatsiya qilmoqchiman. Pochcholaringni xafa qilgan bo'lsam uzr. Pochcholaringni yaxshi zashat qillarki, ertindan to'yinga kelib bepul xizmat qilib beradi. Oppayni olganmi, singlingni olganmi bilmadim. Xolayni olganmi, ammayni olganmi zashat qilasanlar, mani so'kasanlar. So'kanlarga hammasiga aytmoqchiman shu gapimni. Sog' bo'linglar. Nima bo'ldi, san'atkorlar? Qarg'a ko'zini cho'qimaydi-yu. Ikkalinglar mana shunaqa ulug' ayyom kunlarida do'stlarda bir-biringlarni mana shunaqa kulib, internetga chiqazib, yaqinda ko'rib qoldim, juda xafa bo'ldim lekin. Agar gaplaring bo'lsa, kelib yuzma-yuz gaplashsa bo'ladi, o'g'il bola, to'g'rimi? Endi biz ancha yoshimizda sizlarga aql o'rgatishga. Undan ko'ra bizaga o'rnak bo'lish o'rniga har xil mana shunaqa narsalar shartmi? Uyat lekin.
hammasini yonidagilar bilan olib borib, bulaga emas iftorlikda o'tirish. Iftorlikda bunaqa o'tirilmaydi. Iftorlikda mullalarni yomonlab bo'lmaydi. Iftorlikda zikr etiladi, salovat etiladi. Hey, voy, bo'ldi menga bunaqa narsalar bo'ldi, bo'ldi. Bu bola buja bo'ldi, odam emas ekan, endi bilaman. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah lazim atubilay. Jahongir Otajonov yoki Jahongir Pozilxonov? Jahongir Pozilxonov. Nega yana o'sha savol? Nega deganda? Jahongir Pozilxonov boshqa dunyo bo'ladi u. Tushunasizmi? Tushanchini men Jahongir Pozilxonov tanladim. U bola Xudo bergan de Jahongir Pozilxonovga. Jahongir Otajonovga ham Babir unga ham Alloh bergan, lekin degan joyi bor. Lekin deganda, ana o'sha lekinda o'sha Jahongir Pozilxonov, o'sha bojalar bor-u o'sha mana yuragingga joylashgan ukalarim. Yaxshi. Birinchidan Ramazonning hurmati, ikkinchidan bu yotib olib, xalq bilan yotib olib gaplashib, bu rostakasini quturgan emasmi u? Vokela, o'y Zokir Sheyx, u Botir Aziz, salla bilasizlar shakl uni telefonini telefon qilib gapirmaysizlarmi o'z qadrdonlarim? Gapiringlar bunga, xalq bilan yotib olib o'zingchi nima otqatga qo'ygan bunisini butun hamma yodim ham etdi, gapirishyapti. Kim bu bola deb o'zi? Ka'bada o'sha hozir gapirishyapti o'zi. Okeylar buni tushunmasizlarmi o'zi? Qattan bu jonli ijroni absurdlat qiladi. Kim bu o'zi? Bu nima qilgan? Nima qilib qo'yibdi bu xalqqa? Yo O'zbekistonga nima qilib qo'yibdi? Butun umr xalq pulini yeb xalqqa oldiga qachon chiqib rahmat sizlarga. Sizlar meni shunchalik san'atimni eshakka o'xshagan ovozimni eshitib, menga shuncha pul beryapsizlar. Rahmat sizlarga. Rahmat deganini eshitdinglarmi yo Ramazonda bir og'iz efirga chiqib chiroyli suhbat qilganini, yo odamlarga chiroyliroq bir fikr bildirganini. Nima yaqinda alishib uzoq qilib ham shu nimalardir deb tashadi. O'zini bilsin oldin bu. Oldin o'zini bilsin. To'yxonaga birinchidan kastim shimda boriladi. Bu cho'rtga o'xshab jalaning to'g'risini aytaman, ko'yiniga kelmasin hech kimmi-yu. Buni to'yxonaga kiyib yuborayotgan kiyimini borib men itimga kiygizmayman, itimga. Undan ko'ra biz san'atkorlar ya'ni aktrisa, aktrisa bo'lsa aktrisani qo'llab-quvvatlash kerak. San'atkorlar o'zi bitta qozonda qaynaydi. Kimdir kimdirni ustidan loy ag'darishga hech kim haqli emas. Va Jahongir akani kiyib keladigan kiyimlariga to'xtaladigan bo'lsak, shuncha san'atkorlar bor, chiroyli kiyinib fayz ola olmayotgan san'atkorlar bor. U inson Alloh rizqini beribdiki, u inson xalq nazarida yuribdi. Alloh rizqini beribdiki, shu oddiy kiyimi bilan ham xalq nazarida yuribdi. Arumaji. Endi bunga baho ham qo'yishadi. Baho qo'yishli ma'zuz bormi, voy Alloh. Voy u. Mani. Mana shu videoni qo'yib yuborsam, hozir ham qotib qolibdi Jahongir aka deydi bari. Xurshidnikida iftorlikda o'tiruvdi. Jonli ijrolarni ko'rib, mana shu chidib. Chidab bo'lmayapti, Xurshid. Mazza. Anasini unutsa, xafa bo'lmanglar endi. Iltimos, juvashli etmanglar. Aytganman sizlarga yetolmaysizlar deb. Yetolmaysizlar, bu o'qish kerak buncha. Voy. Xafa bo'lmanglar, mayli. Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Yana Ramazonlar bilan yana bir bor tabriklaymiz. Mana Ramazon oyimiz ham oxirlab qoldi. Reytingimiz ham endi chidab bo'lmaydigan darajada ko'tarilib ketib qoldi ba'zi bir sabablar. Sabablarga ko'ra gunohlarimiz ham endi tugab qoldi. Shunaqa yengil bo'lib ketyapman. Gunohlarim to'kilib ketgandan. Rahmat bizni g'iybat qilganlarga. Davom etinglar. Yangi klipimizni bugun va'da qilgan edim. Sababi shu chiqmaganini ham Yandex Ru'ni Toshkentdagi vakili Najot akamiz umraga ketib qolgan ekanlar. Avvalo Najot aka umralar qabul bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga bizdan salom yo'llang. Butun O'zbekistondan salom yo'llang. Aka. O'sha akam kelmagunlarcha qo'ya olmas ekanmiz, chunki kelishuvlarimiz bor.
ano uznet nokta uz deganlar bo'lsa YouTube'dan shunday o'g'illab olib MP3 qilib chiqarib yuboradi. O'shaning uchun bir ikki kun shoshmay turasiz aziz muxlislar. Rahmat.